once again. Intervyuni ashulezi avji bilan boshlasak. Qaysi joyini? Qaysi an? Bu ashulezi bitta avji bor-u. Vapshe malades. Ashulani g'oyasi qayerdan keldi? Xolamni aptekasi bor, shu yerda qarashaveraman, bitta ishini qilsam. Vapshe malades dedi. Menga juda yoqasiz, xolamning qizi degan ashula chiqarib yormaqsiz-da? Bo'yan bu. Hammaga qiziq, o'zingiz qayerdasiz aka? Men o'zim Qo'qon, Qo'qon, O'zbekiston, Farg'ona. Yo, apredilitsa qilib olinglar-da, Qo'qondanmisiz, O'zbekistonmi yo Farg'onami? Qo'qon, Qo'qon, O'zbekiston, Farg'ona. Tushunarli. Keling, ijoddan gaplashaylik. Yangi ashulalaringizdan eshitamizmi tez orada? Ma'noli qo'shiqlar eshitasizlar. Ana shu ma'noli ashulalardan biri mana. Negatif fikr, kommentariy yozadiganlarga nima degan bo'lardingiz? Shunday qo'shiqlar chiqaryapti, xudo xolasa. Qulog'imizdan qon oqsini, tushunarli. Kelajakda o'zbek estradasida u bu kimdir bilan duet qilasizmi? Balkim qilarman, Nasafi bilan. Kim bilan? Nasafi bilan. Качественные камни, покупайте. Каменный завод. Тас. Өте сапалы тас. Эсен қуасыңмын дейді. Кешай, тоғызын кетесті әсен. Мұнан ол сілерін яңарда тоғыз етесті. Мен алдамақ білім, ап келіп берем айнамен. Фамилияңыз айтып қойыңыз жүр. Сен фамилиям тәті, чоң атамдың атынан қатталғанан ешкім язар байды. Ем айтыр бейс бі, жазамын дейді. Әке, жақсылап біз. Күтіков. Қандай қандай? Күтіков. Eşitip kursan bu. Kaynatan bol bozuldu orta. Orta Hudoyam hareket kıyengi berarken. Televizyonda emeti açıktı orta. Eson kliyle zakot beriyledim. Rus'tan pul sarap kipti orta. Beri vardım. Sancar pul sarap kipti karz orta. Şarayet yoku. Berip orta vazgeç vardım. Ayalım çıktı adası. İki de kuştunuz kinal koyan eken karz bir durayım dedim. Ey hatın, Eson kuvargen dedim. Hullas hayra işler bulan bantımız orta. Yapıyor orta. Şu adetimi beş gittim. Lekin şunç adamı mehir verip sana, Eson kıp sana. Lekin oilani haliyam qariyali uydan uyga olib kelmabsan o'rta. Bilmadim nimaga. Xotining oilani yomon ko'rganidanmi yoki qaynatang seni ko'targanidanmi, lekin yaxshi ish qilmabsan. Oyimlar bilan seni oyini ko'rgani kecha boruvdik. Seni rosa sog'inibdilar. Orqangdan duo qilib qo'ydilar o'rta. Yuragida dard oshkor qilmas bolam, bolam deb onam, onam, onam. Jannatim onam. Ponsela en el piso, ponsela en el piso. ¿Te gusta? Voy a ponerla ahí. Ahí está, pues. Está bueno. Os trago. Y vio para la cámara y todo.